Xabaringiz bor, joriy yilning 25-yanvar sanasidan 4-fevral sanasiga qadar an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan Farg'ona viloyati hokim kubogiga start beriladi. Kubok musobaqasiga jiddiy ravishda tayyorgarlik olib borayotgan Andijon SS jamoasi musobaqaning B guruhidan o'rin egalladi. Jamoamizga guruh bosqichida Qo'qon 1912, Navbahor Farm va Sementchi jamoalari raqiblik qiladigan bo'ldi. Uchrashuvlar 25-yanvar sanasidan start oladi. Andijon SS jamoasi dastlabki turda Qo'qon 1912 jamoasiga qarshi bahs olib boradi.